Salom do'stlar. Hozir men sizlarga ehtimol siz hayotingizda birinchi marta ko'radigan turli xil ajoyib narsalarni ko'rsataman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman va ushbu videoroligimiz boshqalarga ham yetib borishi uchun atiga bir dona like bosishni unutmang. Qani unda boshladik. Qiziq. Nima deb o'ylaysiz? Agar har bir singan yurak shu qadar oson tuzatilganda, dunyo qanday o'zgarardi? Ishonchim komilki, hatto Tony Starkning o'zi ham ushbu gadjetni ko'rib havas qilardi. Mark 5 zirhli dubulg'asi nafaqat Iron Man kostyumini takrorlaydi, balki ovozli buyruqlarga ham javob beradi. Xo'sh, tashvishlanmang. Buning uchun Xitoy tilini o'rganish shart emas. Bu qurilma ingliz tilini ham juda yaxshi tushunadi. Open the mask. Close the mask. Dubaydan olingan noyob kadrlar. O'rgimchak odam boshchiligidagi otryad qum bo'ronidan keyin osmonupar binoning derazalarini tozalamoqda. Har qanday tovush to'lqin ekanligini bilsangiz kerak. Ammo bunday to'lqinlar yordamida obyektlarni havoga ko'tarilishini bilardingizmi? Aytgancha, eng qizig'i shundaki, siz eshitgan g'alati ovozni video muallifining o'zi yozib olish paytida eshitmagan. Gap shundaki, bunday qurilma ultra tovush to'lqinlarida ishlaydi. Ya'ni bunday chistotalar inson qulog'i tomonidan qabul qilinadigan chistotalardan yuqori, ammo smartfonning mikrofoni ularni yozib olishi mumkin. Bilaman, siz hozir instinktiv ravishda ekrandan uzoqlashdingiz. Siz bu skalapendrani haqiqiydan darhol ajrata olmaysiz. Xo'sh, u aslida toshdan yasalgan. Ushbu durdona asarlar mualliflari tom ma'noda har qanday butun toshni haqiqiy qo'ng'iz yoki chayonga yoki shularga o'xshash jonzodlarga aylantira oladilar. Endi esa ushbu ajoyib ixtiroga qarang. Bunga qoyil qolmasdan boshqa iloj yo'q. Agar siz stol tennisini yaxshi ko'rsangiz u, lekin boshqalar bilan o'ynashni yoqtirmasangiz nima qilish kerak? Germaniyalik muhandislar buni yo'lini topishdi. Endi zavq bilan mashq qilish uchun siz hech kim bilan muloqot qilishingiz shart emas va bu robot sizning do'stlaringizdan ko'ra yaxshi o'ynashni biladi. Bir qarashda bu narsa g'ayrioddiy golf koptogi kabi ko'rinadi, lekin aslida ko'rib turganingiz radio boshqariladigan robot. O'zining kamtarona o'lchamiga qaramay, u ko'p narsalarni qila oladi. Koptok giroskop va boshqa ko'plab o'rnatilgan datchiklar bilan jihozlangan. Shuning uchun u boshqa bir joyga egasi o'rnatgan trayektoriya bo'ylab osongina harakatlanadi. Shunchaki smartfon yoki planshet ekranida yo'lni chizish kerak va qurilma uni takrorlaydi. Bundan tashqari, harakatlarni hatto yuzingiz yordamida ham boshqarish mumkin. Shuningdek, robotga kod yozishingiz mumkin va u o'ziga yuklangan vazifani bajaradi. Siz u bilan o'ynashingiz mumkin bo'lgan bir qancha o'yinlar haqida gapirmasak ham bo'ladi.
Endi esa xitoylik mukammal oshpaz yordamchisi ushbu ajoyib robotga qarang. Xitoyda yuqori darajadagi evakuatorlar qanday ishlashiga qarang. Yana ular temir yo'l stansiyalarida lentadan yasalgan bunday to'siqlarni o'rnatadilar va nima uchun boshqa mamlakatlarda bu haqida hali hech kim o'ylamagan. Chivindan qutulish yo'llari. Bir qoshiq tuzni stolga to'kib qo'ysangiz, chivin uni shakar deb o'ylab yeb ko'radi. Keyin chanqab ketgan chivin yo'lda suv ichadi. Suv ichib bo'lganidan keyin yo'lda ketayotib, g'ur cho'piga qoqilib ketib, boshini tosh ko'rib yorib o'ladi. Ustalar uchun ajoyib lifehack. Dehqonlar uchun juda ham kerakli qurilma. Mana shunday kinetik installyatsiyani Singapur aeroportida topish mumkin. Qarang, qotib qolmang yana. Bu holda parvozingizni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Albatta, cosplaylarning turli xil turi bor, lekin bunaqasini birinchi marta ko'rmoqdaman. Bu qanotlar nafaqat haqiqiy qanotlarga o'xshaydi, balki ular mexanikdir. Ushbu video roligimiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.